iroda sherobod tumanidagi 8 sonli bolalar musiqa va san'at maktabida fortepiano yo'nalishi bo'yicha 6 yildan beri tahsil olib kelaman <müzik> yutuqlarga erishib kelyapman masalan kamalak yulduzlari va 5 ta tashabbus yana rossiyada ham tanlov bo'ldi biz u yerga o'zimiz onlayn tarzda video blog qilib jo'natdik va u yerdan faxrli o'rinlarni olib kelmoqdamiz hxil maktablarga bog'chalarga borib har xil konsertlar uyushtirib kelamiz o'zimizning maktabimizda ham konsertlarni juda ham ko'p uyushtiramiz va bu bizga ilhom bax'ishlaydi bolalar musiqa va san'at maktabida sizlarga bemalol ayta oladigan maqtanib ayta oladigan yutuqlarga bir yilda 3 talab erishib kelmoqda opa singillarimiz masalan yaqinda sadoqat mirzayeva zulfiya mukofotiga erishdi yana bundan tashqari maktabimizning o'quvchisi Absohat va charoz ispaniya davlatiga borib birinchilikni qo'lga kiritib keldi men ham ularga qarab ularni izdan borishga harakat qilib ulardan o'rnak olib mana shunday yutuqlarga erishishga harakat qilyapman